Keyingi yillardagi puxta tashqi siyosat dunyoning barcha davlatlari bilan teng manfaatli hamkorlik olib borishga imkoniyat yaratmoqda. Oliy Majlis Senati raisining Italiya Respublikasining favqulodda va muxtor elchisi Agostino Pina bilan uchrashuvida ham o'zaro munosabatlarni yangi bosqichga ko'tarish haqida so'z bordi. Muloqotlar Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spiker bilan ham kechdi. Uchrashuvda O'zbekiston va Italiya o'rtasida ko'plab sohalarda o'zaro munosabatlar mustahkamlanib borayotgani alohida ta'kidlandi. Italiyaning favqulodda va muxtor elchisi mamlakatimizning ijtimoiy va iqtisodiy sohalardagi yutuqlarini yuqori baholab, biz O'zbekistonda olib borilayotgan islohotlarni to'liq qo'llab-quvvatlaymiz deya ta'kidladi. Elchining so'zlariga ko'ra, mamlakatimiz Italiyaning eng muhim hamkorlaridan biriga aylanishida O'zbekistonning ochiq siyosati muhim rol o'ynamoqda. Uchrashuv davomida parlamentlararo aloqalarni yanada rivojlantirishga alohida e'tibor qaratildi. Shu nuqtai nazardan ikki mamlakat parlament delegatsiyalarining tashriflarini almashish, tegishli qo'mitalar va do'stlik guruhlari rahbarlari darajasidagi aloqalarni yo'lga qo'yish masalasi muhokama qilindi. Italiya elchisining Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri bilan muloqoti davomida parlament quyi palatalari huzurida hamkorlik bo'yicha do'stlik guruhlarini tashkil etish masalalari muhokama qilindi. Bunda asosiy e'tibor qonun ijodkorligi jarayoni, qolaversa, mamlakatlarimiz o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlikni mustahkamlashga qaratilishi lozimligi ta'kidlab o'tildi. O'z o'rnida Agostino Pinna O'zbekiston-Italiya aloqalari xususan parlamentlararo munosabatlarni yangi bosqichga olib chiqishda bor imkoniyatini ishga solishni aytdi.